Assalomu alaykum begomiz, biznes shinavandalari kanalimizning aziz obunachilari. Sizlar bilan Suqdiliyat Istirobishan shahridan Dalerjon begomiz biznes bilan shug'ullanaman. Ro'za ayyomi barchangizga muborak bo'lsin. Xonadoningizdan tinchlik, fayzi, baraka doimiy xursandchilik armasin deymiz. Mana bugun 4-aprel Divashti jinoyatiga Firdavs aka degan insonni xonadonlariga to'r karobka, ya'ni 2 kvadrat Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarini olib yo'lga chiqdik. Xudo xolasa hozir chuvalchanglarimizni olib borib joylab beramiz. Agarda kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpiska qilishni esdan chiqarmang. Videolarimizga like bosing va bizni kuzatishda davom etingiz. Mana binandagoni muhtaram Bahona Yakov Firdavs omadim. Dar inja bisyor joyhoy ajobat karda istodiyan. Xudo xolasa hozir zichinoki bo'laman, nishomedi ham. Firdavs aka kelyapman, ishlaydigan bo'lsin. Mana. Yaxshimiz ishlayar aka? Nasib. Shunday ma'lum qanaqa chuvalchang bo'ligi ichida. Chuvalchanglar zichligi ma'qulmi aka? Ma'qul, ma'qul. Mana shu tartibda chuvalchanglarni joylaymiz. Xudo xolosa o'zlari mana shu gunglarni yeb tashqaridagi gunglarga moslashib keyin o'tadi. Bu yerdagi gunglar sal svijroq ekan, shu sababli uncha tarqatmadik, shu bir joyga tashadik. Chuvalchanglarimiz xudo xolosa mana. Dekom. Hamdiyoroni aziz, mana koromay ado karim, bo'li kirmakoy pushtim. Xudo xohat bo kadom maqsad, bo kadom niyat hamon korro shuru karda boshan, iloho jomi amal boshan. Natijahoy behtarini behtarin shagiran. Aka Firdavs. Kirmak ma'qul shudmishmi ba? Na, zo'r. Zichinoki chiqar bu do'st. Zichinoki zo'r. Ba daraja? Daraja oli bir. Xudo xohat baraka shadiyat, ko'rishmoy ham ko'rimxona. Медодаги плотом розмишмо? Рози. Сатфейзи розмиш. Рахмат ака.